Valyuta juftligi bu o'zaro munosabatga kirishgan ikkita valyuta bo'lib, juftlik valyutalarning qisqartirilgan nomlari bilan ifodalanadi. Misol uchun AQSh dollari va o'zbek so'mi qatnashgan valyuta juftligi USD UZS ko'rinishida ifodalanadi. Juftlikda birinchi bo'lib kelayotgan valyuta bazaviy valyuta deb nomlanadi. Ikkinchisi esa narxlovchi valyuta hisoblanadi. Boshqacha qilib aytilganda, birinchi valyuta tovar, ikkinchi valyuta esa ushbu tovarni baholovchi pul birligi va bu ketma-ketlik o'zgarmaydi. Valyuta juftligining yonidagi raqamlar valyuta kotirovkasi deb nomlanadi. Valyuta kotirovkasi bu bir valyutaning ikkinchi valyutada ifodalangan qiymati hisoblanadi. Ya'ni birinchi bo'lib kelayotgan baza valyutasining ikkinchi valyuta, ya'ni narxlovchi valyutada ifodalangan qiymati. Valyuta kotirovkasi doim ikki xil bo'ladi: bit va ask. Ask narxi bozor ishtirokchisi valyutani xarid qilishi mumkin bo'lgan narx. Bit narxi esa bozor ishtirokchisi valyutani sotishi mumkin bo'lgan narx. Ask narxi doim bit narxiga nisbatan yuqoriroq bo'ladi. Ask va bit narxlari orasidagi tafovut esa spread deb nomlanadi. Spread brokerlarning daromadining bir qismi hisoblanadi. Valyuta juftliklari 3 xilga bo'linadi. Bular to'g'ri, teskari va cross valyuta juftliklaridir. Agar valyuta juftligi tarkibida AQSh dollari birinchi bo'lib kelayotgan bo'lsa, demak bu to'g'ri valyuta kotirovkasi hisoblanadi. Bunda bir AQSh dollarining ichida boshqa valyutaning miqdori qanchani tashkil etayotganligi ko'rsatilgan bo'ladi. Masalan, USD UZS 1 AQSh dollarini 1800 so'mu 50 tin evaziga sotib olish mumkinligini anglatadi. Agar valyuta juftligi tarkibida AQSh dollari ikkinchi bo'lib kelsa, demak bu teskari kotirovka hisoblanadi. Bu holatda boshqa valyuta birligining ichida qancha AQSh dollari mavjudligi ko'rsatiladi. Odatda teskari kotirovka Britaniya funti, Yevro, Avstraliya dollari hamda Yangi Zelandiya dollariga nisbatan qo'llaniladi. Masalan, GBP USD 1.3258. 1 Britaniya funtini sotib olish uchun biz 1 dollar 3258 sent to'lashimiz kerakligini ko'rsatadi. Kotirovkalarning 3-chi turi bu cross kotirovka. Biz valyuta kurslarini faqatgina dollarga nisbatan hisoblashga odatlanganmiz. Lekin shunday valyuta juftliklari ham borki, ularning tarkibida AQSh dollari ko'rinmaydi. Lekin cross kotirovkani hisoblashda 3-chi valyuta sifatida doim ishtirok etadi. Bunday juftliklar cross juftlik deb nomlanadi. Misol uchun, Euro GPY kotirovkasi hosil bo'lishi uchun biz asosiy valyuta juftliklarini, ya'ni cross kurs tarkibidagi valyutalarning dollarga nisbatan kurslarini bir-biriga ko'paytirishimiz lozim bo'ladi. Bizning holatda asosiy valyutalar bu Euro USD, uning kotirovkasi 1.1261 va USD GPY 1.1388. Cross kurs hosil bo'lishi uchun biz Euro USD kotirovkasini USD GPY ning kotirovkasiga ko'paytiramiz. Natijada hosil bo'lgan qiymat Euro GPY ning cross kursi hisoblanadi. E'tibor bering, bizning holatda ikkita valyuta juftligi turli, ya'ni to'g'ri va teskari juftliklardan iborat. Bunday holatlarda doim ko'paytiruv orqali cross kurs hosil qilinadi. Agar ikkala valyuta juftligi bir xil bo'lsa, u holda ko'paytiruvning o'rniga bo'luv amali qo'llaniladi. Masalan, Euro GBP cross kursining asosiy valyutalarining ikkalasi ham bir xil turdagi kotirovkalar bo'lib, ularning ikkalasi ham teskari juftliklar. Bu holatda biz Euro USD bo'luv GBP USD formulasi orqali Euro GBP ning cross narxini aniqlaymiz. Yuqorida keltirilgan formulalarni savdo terminalingizning obzor rinka ro'yxatidagi valyuta kotirovkalarida mashq qilib hisoblab ko'rishingiz mumkin. Ushbu oynachani ochish uchun MetaTrader'da Ctrl+M kombinatsiyasidan foydalaning.